shu arka orqali uy ikkinchi qismiga o'tamiz. Bu joyda yana kichikroq zal joylashgan. U zallar razmeri 9×5.5. Tushunarli bo'lishdi, mana ko'rsataman. Imoratning ichiga kirish uchun alohida eshik qilingan. Chap tarafda hozirgi ko'rsatgan zal, kichikroq zal va o'ng tarafda kuxna joylashgan. Bu joyda birinchi qavat uchun umumiy yuvinish xonasi. İkinci qavat ki ko'tarildik. İkinci qavatda ikkita xona joylashgan, bittasi o'ng tarafda va bittasi chap tarafda. İkkalasi ham spalniya komnata va alohida ichida o'zining sanvizeli va garderobiga ega. Bu joyda mana yana bitta spalniya komnata. Bu joyda ham o'zini sanvizeli va garderobi bor. Endi uyning eng tepa qismi mansabdagi ko'tarilamiz. Bu joyda chap tarafda bitta spalniya komnata bor. Купейный шкаф ли я сателья. Гардероб чё. Вот буханан ичдеем. Аллаха да озана санжилы бар.
manzarada yaxlit tushgan bu joyda. Manzarada qismi uchun sanuzel. Va domashniy kinoteatr uchun mo'ljallangan katta yaxlit joy. Videoni birinchi qismida etdim. Ikkinchi qavatdan mansardagi ko'tarilish uchun zina qoldirilgan edi. Mana shu zina orqali chiqiladi mansardagi. Ya'ni uyga birinchi qismidan. Bu joyda katta televizor o'rnatilgan, xohlaganlar mana televizor ko'rishi mumkin. Yoki katta ekranda kino ko'rib, dam olib o'tirsa bo'ladigan joy. Mansarda qismida yana bitta xona bor. Bu xonani kabinet yoki bolalar uchun dars qilish xonasi qilsa ham ma'qul keladigan joy. Bu uyga podvol qismi yana bitta xonadan iborat. Bizning tagida kladovka qilingan. Va uyga bu qismi uchun alohida kotelli, ya'ni isitish moslamalari joylashtirilgan. Qator ketgan nasoslar Napoli paksi kotellari ikkita o'rnatilgan va kattagina zamonaviy stabilizator. Bu xona prochniyaga ajratilgan, kir yuvish moslamalarini qo'yib va shunaqa qilib kubeni shkaf yasatilgan kiyimlar taxlash uchun. Uyga bu qismi ham chiroyli bo'ldi deb hisoblayman. Demak, Mirzo Ulug'bek tumanida joylashgan 10 sot maydonga ega bo'lgan uy joy 1600 kvadrat metr maydon tashkil qiladi. 9-ta xona, 11-ta sanuzel bor. 2-ta kuxniya, 2-ta zal. Mana bir marta ko'rsataman. O, kichik zaldan o'tib, katta zalga kirdik. Yaxshi mustahkam qurilgan uy. Bu uyga qiziqqanlar bo'lsa, telefon nomerini yozib qo'yamiz. Bemalol murojaat qilishingiz mumkin, yana ham to'liqroq ma'lumot olish uchun. Mana hovlida, yana bir marta ko'rsataman. Hovli tarafda imorat ko'rinish. Hammaga omadli xarid tilab qolamiz, yaxshi niyat qilganligi. Bu uydan ham chiroyli, yaxshi shinam uy nasib qilishini Allohdan so'rab qolamiz.